Meni Xonsaroydan uyim bor. Ur. Yana ur. Ur dedim. Ustoz nima deyapti? Dars muqaddas, sekinroq gapiringlar deyapti. Senlarga yana bitta mashq o'rgataman. On shahring nima edi? Susan bil, o'sha yerda kerak bo'ladi. Shishani boshimga urib sindiraman, qara. Qarasang qani? Iye. Hozir. Hozir mana. Hop. Rossiya mustahkam ekanda hozir. Hozir boshi sinib qoladi. Hozir. Yuringlar. Meni Xonsaroydan uyim bor. Ur. Yana ur. Ur dedim. Ustoz nima deyapti? Dars muqaddas, sekinroq gapiringlar deyapti. Senlarga yana bitta mashq o'rgataman. On shahring nima edi? Susan bil, o'sha yerda kerak bo'ladi. Shishani boshimga urib sindiraman, qara. Qarasang qani? Iye. Hozir. Hozir mana. Hop. Rossiya mustahkam ekanda hozir. Hozir boshi sinib qoladi. Hozir. Yuringlar.